Assalomu alaykum, assalomu alaykum, tashbihlar akalar, charchamasdan. Ichki holatlari, marhamat, sizlar odnoy, bitta rezil tashab qo'yilgan. 2015 20 2016 do'stlar, hovuz so'raganlar uchun qarshi mashina bozordan yomg'ir to'xtab, biz yana mashinalardan ko'rsatishdan davom etyapmiz. 9300 kami bor. Qanchani ko'rdi? 8.5 ga yo'q. 9300 dan pastda 8.5 ga tepasi telefon qilsa kelishamiz. Variant o'zini gaplashsa bo'ladimi? Variant qilamiz. Bank qilsa. Chiriz bank xohlasa dokumentlari hal bo'lib chiqib ketaveradi. Netani bor. Bris 9 millionga 2020 Nexus 3. Sof savdoning ofisiga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyapkanlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, tashbihlar akalar, charchamasdan. Qarshi mashina bozoridamiz. 23 oktyabr. Qo'ldan kelgancha hamma mashinalardan tushirib o'tamiz. Bu qismda do'stlar, xo'p, Gentra, Cobalt, Lacetti, Nexus 3 aralash qilib hammasidan egasi ruxsat berganlardan bir qism qilib tushiramiz. Qarshidan ajoyib videorolik bo'ladi. Maksimal darajada videoga like qo'yasizlar, lekin narsaga bitta like bosib qo'yinglar. Xo'p, ekranda o'ng tomonda qizil rangdagi podpiska turibdi. Ana shuni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Tekin narsa u ham. Obuna bo'lib qo'llab tursanglar, biz to'xtamaymiz. Like'larni xullas maksimal darajada bosinglar. 2015 Gentra 3-chi pozitsiya bilan davom etamiz. Xo'p. Diska, luk, avtomat korobka. Charchamaysizlar. Kechirasiz, charchamaysiz. Zo'r, zo'r. Xo'p, boshlaymiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ichki holatlari, marhamat, sizlar odnoy, bitta rezil tashab qo'yilgan. 2015 20 000. Marhamat akalar, ko'ringlar, 3-chi pozitsiya Gentra so'raganlar uchun. Meta nechtaligi ekan bunda? 90 talik metani bor. Shumka faqat shu yerga qo'lni bo'lganmi? Qo'lni shumka ham bo'lgan. Kraska toza xudo. Qayerdagi mashina? Qarshini mashinasi. Narxidan gapiring, narxini. Narxi 130 million gaplashamiz. 130 million gaplashamiz. Variantajdan yo'llar bormi? Yo'q, naqdiga. Qanchandir ko'rdim aka chiqqani. Ne, narx endi-da, ana yomon emas chiqqan. Baraka bo'ladi. Xudo xolasa narx kelishtirib sotiladi. Nomeringizni berib qo'ying. 97. 97lik 556. 556 0500. 0500. Charchamang, o'zingiz yozasiz. Marhamat, ko'ringlar, biz davom etamiz. Mana 2015 Gentra bilan davom etamiz. Ketdi mana. Mana. Ketdi o'zi, ikki qismda chiqadi. Ovoz ko'rsatamiz. Marhamat. Anchagina navrotlarga ega. Xo'p. Sizningga chexol, rezin ishlari, obshepkalari. O'zim yurgan 187. 187000. Ana o'deng. Magnitofonlar. Mashinada xullas xarajat qolmagan umuman, xudo xolasa. Shat yiqilgan ishlari hammasi. Yomg'ir to'xtamayapti, kelinglar, davom etmoqda yomg'ir. Yazı prepam bunu. Kraskas toza. Qarshini mashinasi? Qarshini. Dokumentlar yerdan to'g'ri, nomi bo'lmaydi.
Narxni gapiring, narxni. 120 deyapmi savdasi? 120. Bermagan joyingiz bo'ldimi bu narx? Yo, hol birinchi bozor chiqqanmi, ko'ramiz. Savdo qilsa ko'ramiz. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Variant yo'llari bormi? Narxmi? Men narxni bankda beramiz. Cheriz bank chiqadi yoki narxtiga. Nomer, nomeringizni berib qo'ying. 99lik. 99lik. 213. 213. 02 55. 02 55. Rossiyadagilar ko'radimi buni? Rossiyadagilar. Sizga salom deb qo'yishim edi mana. Bo'ldi, bo'ldi. Salom bilib qo'yasizmi o'zingiz? Ketdi. Rossiyadagilar salom. Ammo moshinasi. To'g'ri, o'zi hammasi kelib turdi o'zi. Shunaqa. Ishni o'zi mavsum tugayapti, qish buyog'i bularni ishlab kelishyapti. Kelishtirib xudo xolasa telefon qilishadi. Charchamang. Bo'ldi, gaplashamiz. Xo'p. Ko'ringlar, nomerni oldik. Marhamat. Biz davom etaveramiz. Xo'p, obunachilar, Qarshidan Spark so'raganlar uchun 2015 Spark. 2015. Benzin. 2015 benzin. 133. 133 ming. 78. Gidravlika, konditsioner, biz hammasi bor. Qayerdagi mashina? Toshkent. Toshkentda mashinasi. Suyak butun udar yo'l mayda shunday kraskasi bor deyilmoqda. Marhamat, Spark ishi bozori ko'rishlaringiz mumkin. Ishlari marhamat. Assalomu alaykum. Mashinada haydagan ayol kishi, ayol kishi degan mashina. Bunda kraska bor. Suyak butun ha? Ha, suyak. Udar emak. Qancha narxni gapiring? 78. 78. Bermagan bo'ldimi bu narx? 74 ga bermas. 74 oz qopdi-ku o'zi. 74 ga bermas. Ay, yomon. Normal ko'rinsa, 100 keladi. Nomeringizni berib qo'ying. 99lik. 800. 0985. 0985. Charchamang, o'zingiz bersin. Ho, ko'ringlar, Spark. Kelishtirib beriladi yana, telefon qilaverasiz xolos. 9 million, yil nechchi? 2020. 2020, metan bormi? Metan bor. Metani bor. Breeze 9 millionga 2020, Nexus 3. Avtomat korobka. Avtomat korobkasidan. Trabiga nechta bo'ladi? 60 ming yurgan. Ko'ringlar do'stlar, ya'ni narx qarshidan Breeze 9 millionga sotilibdi. Nexus 3 narxiga qiziqqanlar uchun biz davom etamiz. Do'stlar, obunachilar, davom etamiz. Qarshidan Cobalt so'raganlar uchun 15 Cobalt bilan ko'ringlar, bir kurugmi probiga. Biz ma'lumotlarni akamizdan to'liq olamiz. Xo'p, ko'ringlar, Cobalt so'raganlar. Ishqibozi xaridori juda ham ko'p. Xo'p, gidravlika, konditsioner, abis turibdi. Hech bilaganmi? Hali so'ramading narxini. 115. 14 ming. 2015 keladi. 2015 probeg. Chiqish pozitsiya eksport variant. Probeg Breeze 2. Breeze bir kurik probegda. Bo'ldi, bo'ldi, qo'yamiz hozir. Zinaga chihol, polik. Breeze 2000. Marhamat, salonda вообще ishi qolmagan bo'lman. Sizningga chexol taqilgan poli krizning hammasi bor. Olib haydash kerak, tamam. Kraska qanday aka? Kraska qildi. Qayerdagi mashin? Qarshi shahar. Tekshirib bemalol ko'rib olishaversin. Qaysi so'raymiz? 2015. Marhamat. Breeze. Breeze 15. To'xtagani qancha bo'ldi? Bermagan. Breeze 5 ga so'radi bermadi. Breeze 5 ga yo'q. Shundan tepasi gaplashaveradi. Breeze 5. Variant ajdani yo'llari. Tizimda gaplashamiz. Kirishsa bo'ladimi xullas variantga? Chiqadi demak. Nomeringiz. 90lik 314 40 40 akamiz nomeri. Sarchamang, o'zingiz bersin, sog' bo'ling. Cobalt kelishtirib beriladi. Marhamat, qarshidan realni narxiga qiziqqan akalarimiz uchun bemalol ko'rishlaringiz mumkin. 2016 do'stlar, Cobalt so'raganlar uchun qarshi mashina bozoridan yomg'ir to'xtab, biz yana mashinalardan ko'rsatishdan davom etyapmiz. Metani bor. Metan. Gidravlika.
Neçe pozisiya var ki? 1 euro. 1 euro. Gidravlikası bu. Pravik ne işte buldu? Akümülatör yenge. Pravik ne işte buldu? 159 bin kilometre pravik de. Bu oldu, bu oldu. Korundu. Motor kuşaymış. Yok, şart ama yok etmiyor. Bu oldu bana, motor değil mi? Ağzını eşleştiler. Kırdık ekim olsun. Kaç şakar mı olsun nasıl? Kraske? Hop detallarda mayda chuyda qirilganiga suyak butun asni uni. Old orqasini tekshirib ustasi bilan kelib, bemalol tayyor mashinada detallari bor. Olib haydash kerak. Zaptirib qilganmizmi? Narxi 9300 kami bor. Qanchani ko'rdi? 8.5 mingga yo'q. 9300 dan pastda 8.5 mingga tepasi telefon qilsa kelishamiz. Variant o'zini gaplashsa bo'ladimi? Variant qilmayman. Chiriz bank xohlasa dokumentlari hal bo'lib chiqib ketaveradi. Bo'ldi, dokumentlarda muammo bo'lmaydi umuman. Nomeringiz? 97-lik 215 72 57. Charchamay aka, rahmat, bozoringiz bersin. Kobalt kelishtirib beradi endi, Chiriz bank ham chiqarsanglar bo'ladi deyilmoqda. Marhamat, nomerini olib qo'ydik akamizni. Rahmat. Zo'r. Biz davom etamiz do'stlar, qo'llab turinglar. 2019 Cobalt'ni ko'ringlar. Marhamat. Nechinchi pozitsiya aka bu? 2-chi pozitsiya Cobalt. Metalla bor ekan. Nechtalik metali? 90-talik. 90-talik metan 4 pokoleniya. 4-chi pokoleniya. Gidravlik konditsioner abiz bor bunda. Bor. Pravigimiz nechta bo'ldi? 100 ming. 100 ming. Kraska toza bo'lishi kerak. 100%. Qayerdagi mashin? Qaysi shaharda mashinasi? Obunachilar, marhamat. Xo'p, metani bor, yili baland, 4-chi pokoleniya qo'yilgan, kraskasi tozasidan so'raganlar uchun hammasi to'g'ri kelyapti, siz so'ragan. Kommentariyada ko'p so'rashadi shunaqa. Marhamat, xuddi siz qidirganidan. Tesla monitorlar. Bir kruk pravik. Bo'pti. Narx qanchani ko'rib to'xtagan, qancha bo'ldi aka? Bermang. 130 ga yo'qmi? Yo, 130 ga. Ha, so'rab turibsiz. To'xtagan, ko'rgan bo'ldim qanchadir. So'rashadi-yu baribir. Xohlasin, naqdga xohlasin, ikkilamiz. Cheriz bankga chiqadi. Boshlanish 77 million puli bo'lishi. Naqdga taqalgani qancha? Naqddan gaplashaylik. So'raydi-da, kesatlar. Kelishiladi-ya. Nomeringizni yozib qo'ying. 90-lik. 881. 881. 8065. 8065. Charchamay bozoringiz nega? Marhamat, bemalol savdosini qilib ko'rishlaringiz mumkin. Cobalt so'raganlar uchun marhamat. Yili baland, metani bor. Pravigi ham ko'p emas, kraskasi top-toza. Tekshirib ko'rib olaverasizlar. Marhamat. Xo'p, 2018 Nexia 3 bilan biz video roligimizni davom ettiramiz. Marhamat, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Nexia 3 so'ragan akalar uchun. Xo'p, bu taraflar. Xo'p. Gidravlika abir turibdi konditsioner. Yoqilg'i, benzin. Propan 4. Ha, propan 4. Ha, bu qaramaymiz. Propan 4-chi pokoleniya. Pravigi nechta bo'ldi? Biz pravigi 69 ming. 69 ming kilometr yurgani mashinani. Rahmat akalar, gazlari bor, tayyor Nexia 3-ni ko'rishingiz mumkin. Qayerdagi aka mashin? Dehqonobod mashinasi. Tabletka propan ekan bunda. Kraska foizmi, detalmi, qanaqa? Tabletka. Kraskasi. Bir tomchi. Kraskasi yo'q, toza, tekshirib bemalol ko'rishaversin. Narxi? Pul bermaydi, ustav bor, ko'rsatib. Bo'ldi, narxi? Baravar, 100 toza. 100 kami bor. Kami yo'q, toza. Taqalgani shumi? Qanchani ko'rdi? 95 ga. 95 ga yo'qmi? Variant ajdaniya. Bir oy ajdaniya pullarni yig'ovancha siz kutib turasiz. Bo'ldi, shu ham katta yordamda bir oy ham. Nomeringizni berib qo'ying. 93 073 68 68. Charchamay aka, bozoringiz bersin. Charchamang. Ko'ringlar do'stlar, nomerni olib qo'ydik, marhamat.